được. Sinisini mana qilib ketganiga o'tqizib dedim. Odam jahlim chiqib ketdi. Oxirida qaytib berayotgan hech qaytib bering kelmayapti-da. Hech tortmayapti. Oldingi istoriyasi-chi? Hech qaytib bering kelmayapti-da. Bular yaxshi qilmadi qaytarib berish. Yes. Mulkishlar qatoriga. Ya u oldingi seriyalarda juda ham qabihliklar qilganlar. Bilmayman, bu uysiz qoldirgan bo'ladi. Yemoni qusmog'i bor. Durdona. Halvo ko'p qiynaldi. Yemoni qusmog'i bor. Durdona. Voy, nima qilyapsiz? Boshdan uzib ketdi. Nima bo'ldi? Kamera ketib qolmadimikan, bitta qara. Sizga bizaray. Fakr. Yemoni qusmog'i bor. Nima bo'yapti? Durdona. Tushdirsa kulib. Ha. Yemoni qusmog'i bor. Halvo ko'p qiynaladi. Halvo juda ko'p qiynaladi. Shuncha qadam ko'p yurman. Shunga qizlari boshlaridan. Ne kuldirasiz? Sur bo'ldi. Yemoni qusmog'i. Bu vaqtda deyapti. Yemoni qusmog'i bor bir dona. Halvo ko'p. Halvo juda ko'p qiynaladi. Men aytdim-ku, yemoni qusmog'i bor, yesam. Ne xachu? Xuddi tug'ib qo'yaman degan. Voy, xuddi tug'ib qo'ygandek gapirasan. Voy. Yes. Mayli ko'ramiz. Ha, mayli ko'ramiz. Mayli ko'ramiz. Men yaxshiman. Bir qar joyga ham sig'ib ketaveraman. Bir qar joyga ham sig'ib ketaveraman. To'g'ri. Qodir aka. Bo'yapti, o'rtoq. Jazolayapmi? Давай, ты халатеешь, я клештермен. Агар сан алдынга яқинлаш. Шарт қойдыңсызбы? Башка-башка ятамыз. Да. Алдынга яқинлаштырмаяпсың. Тынадан сай, тынадан сай. Тынадан сай. Халаты болды, лекин. Нима мен уни договор деган. Кет. Nima men uni bir umr boqishga kafillik qilaman? Kafillik? Kafillik deyapti. Ketdim. Qanaqa?
Anaqa shunaqa bo'ldi. Qanaqa? Astag'firulloh. Bu kulgim keldi. Ering bir tunni sanra baxtli bo'lar ekan. Ering bilan yo'q. Bo'ldi. Mang gapim. Что? Мне нравится. Смотри. Мне тут так не удобно. Я не знаю. А что? Кучалин. Choling? Ha, mana qarang. Bu yerdan qarasiz. Ugh. Ey, biroz kech. Flashga ham, Nima gunda qaray? Iltimos, qochinglar. Jimlinglar, bolasini bo'lingizlar, o'g'li, iltimos. Ketyapman. Men mashinam keldi, o'rtoqlar. Yo, hatirda. Nima? Nima? Yer bo'lmaydi bu yerda. Tegimizga tikib o'tdim. Yosh ketdi. Keladi, lekin o'ladi. Og'zim qotdimi bu? Unda mamit ekanda. Ha, mana shu yerda. Hozir bo'lmasam sizni ko'zlaringizni olib qo'yamiz bu yoqdan. Atsenkalaringizni olib qo'yamiz. Jafar, mana shu yerda. Manda bitta ruchka, bitta buyoq, bitta buyoq. Mana bu. Tegmoqchi bo'lasiz, tega olmaysiz-da? Mana qarang. Qo'rqib qochibsiz. Давай, часу. Деталь номер, бринч сам бьёд и гейши илан. За така? Да. Батарея ке бервали. На бьёдам? Хрдам сюйди, ба? Ман, его кутырды, кейлды, билды. Аня, ман, Исраэль, сет хуй апты. Сет хуй апты. Я, ман, бригадна, да? Байш, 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 байш. Да, ман. Экранге харай. Ман, бы кем не кейлды? Экранге? Кип турима казинаны. Э, я кейлды. Айтмахты. Bizda bayram. Alim bizda bayram. Ulbaba. Bizda tam ko'p odam ishlar. Bugun yomon ko'p material bo'ldi. Ko'rmadim. Hech qanaqa gap so'zsiz-ku. Gap so'z yo'q. Ha, yetgan. Kelin, kelin ketdi. Endigacha siz manmi? Hozir ketding sen. Kelin bilan ha, siz yoqqa ketdingiz. Ha, mollay. Ke. Mollay. Mana shuni o'zini tashlab. Bo'ldingmi, Jasur? Men bunda qitlarga yig'layman. Men shuni yig'layman. Mani men qabristonga borib kelaychi dedi. Mana mana qabristonga ketib qolar. Boshga ketgandir dedingiz. Keyin pauza dedi. Ha, o'zingizni ziyoratganimi? Ha, bo'ldi, bular o'zlaridan o'zlarida. Siz ketur. Mana. Ha. Sizlar ketasiz. Ha. Pauza ketib qolar deyman. Qabristonga borib kelay. Ha, deganda o'sha siz yechimini topib berdingiz-ku. Men ha deyman. Yo'q, bu ha. Bu qasam ham boshlab ketgandir. Ha, deganda. Ha, deganda. Nega aytdi? Yuring, mana shu yerga kelam. Davay. Qut
Taratanra taram. Taratanra taram.